Ko'p yashang. Bo'ldi qizim. Xo'p bo'ladi oyijon. To'xtang. Bu choy qolib. Xo'p Choy bo'ladi. keling. Voy onalarim emsan! Muncha baxtliman. Ertaroq uylansang bo'lmasmidi aka? Nahotki uydagi ishlarni endi men emas, kelin qiladi. Jannatim aka, bo'lma. Aka, aya kechirasizlar. Haligi uydagi ishlarni kelinga topshirganim uchun xursand bo'lib ketdim-da. Voy o'g'lim. Uylangan sen-u? Bari maza singlingga bo'pti-da. Qarang, mana bu kostyum shimni chiroyli qilib dazmol qiling. Keyin haligi kirlarni ham yupaysiz, chiroyli qilib. Aka! Nahotki endi seni kirlaringni, sassiq paypoqlaringni meni yuvmayman. Ey Xudo, bunday baxtni qaysi duolarimda so'ragandim. Agar shunaqa sen uylanib, men rohat farog'atda yashashim bilganimda, seni o'zim kredit olib bo'lsa ham uylantirib qo'ygan bo'lardim. Rosa og'irligimiz tushgan ekan. Kelin, Labbi oyijon. oshxonani yaxshilab tozalab, kechga ser sabzi qilib osh qilib qo'ying. Xo'p bo'ladi. Ha. Behiy sizdan chiqmasin ustiga. Voy ayam! Nahotki endi men oshxonaga kirmayman. Oshxonaga kirsam ham mehmon bo'lib kiraman. Keyin ham ovqatlar tayyorlab qo'ygan bo'ladi. Men unisidan, bunisidan tatiyman. Endi men umuman idishlarni ham yuvmayman, ovqat ham qilmayman. Roberto, Alberto, Voy tavba qildim. Qizim, biror narsa bo'lmasin bo'ldi. Tinchlikmi doktor, sinimga nimadir bo'ptimi? Xavotir olmanglar, hammasi joyida. Singlimiz chiqib turaversin. Bo'ldi. Chiqib tur singlim, hozir chiqaman. Tinchlikmi doktor, nimadir bo'ptimi sinimga? Tinchlik. Uylanganmisiz? Ha, uylanganman. Nima aloqasi bor buni? Singlimiz autizm kasalligiga uchragan. Nima degani u? Akasi uylangandan keyin ish qilmay qo'ygan qizlar kasalligi. Ha, buni nimadir yo'li bormi? Yo'li bor. Barakalla qizim. Shu salom berishlaringizni oyijoningiz ko'rmadi-da. Qanayin o'zi? Ha, kecha to'yda aralashib yeb qo'yibdi hovlida. Qani choydan bo'lmasa. Choy tugab qopti-yu. Kelin, bitta choy damling. Ha? Xo'p bo'ladi. Qani bo'lmasa, olinglar. Woo! What